Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Hayvonot olamining xilma-xilligi shu qadar ulug'ki, uni to'laligicha anglab yetish ilojsizdir. Lekin ona tabiat ham ba'zida qo'rquvga soladigan va shu bilan birga e'tiborni tortadigan mutantlar yaratib, to'g'rilab bo'lmas xatolarga qo'l uradi. Demak, assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida bu fakt kanali. Argentina provinsiyasidagi fermerlarning birida bosh qismi odamnikiga o'xshash mutant echki bolasi dunyoga keldi. U boshqa echkilardan umuman farq qilmaydigan ikkita uloqcha bilan tug'ilgan. Fermer egalari unga qoshiqda sut berib, oziqlantirishga urinishgan, lekin ko'p o'tmay uloqcha olamdan ko'z yumdi. U bor yo'g'i 3 soat umr kechirdi. Uning mutatsiya sabablari esa noma'lumligicha qolgan. Afsuski, bunday holatlar ko'plab sodir bo'lgan. Masalan, Filippinda odam bilan cho'chqani chachishtirganiga o'xshagan echki bolasi tug'ildi. Yil Qozog'istondagi viloyatlarning birida 6 ta tuyoq va 3 ta shoxga ega buzoq dunyoga kelgan va o'sha ondan boshlab mahalliy diqqatga sazovor jonzotga aylandi. Noodatiy hayvonning tug'ilgani haqida birinchi bo'lib qishloq oqsoqoli xabar topdi va aynan u ushbu tabiat mo'jizasi haqida hammaga xabar berdi. Ushbu buzoq qolgan buzoqchalarga qaraganda bahaybatroq edi. Uning kattaligi kichikroq buqani eslatardi. Buzoqni sotib olmoqchi bo'lgan xaridorlarni sanog'i yo'q edi, lekin uning egasi sotishga unchalik shoshilmadi. Agar hayvonni olimlar o'rganmoqchi bo'lishganida edi, u qarshilik qilmagan bo'lardi. Ushbu noodatiy forel Yangi Zelandiyada tug'ilgan. Baliqning ustki jag'i yo'q, ostkisi esa juda ko'p tishli bo'lib, anchayin oldinga chiqqan edi. Ushbu noodatiy jonzotni yaxshilab ko'zdan kechirgach, baliqchilar uni qaytarib suvga qo'yib borishga qaror qildilar. Ushbu noodatiy mushukning laqabi Luntia. U 5 ta quloqli yagona mushuk. Bunday mutatsiya dunyoda boshqa hech qaysi mushukda uchramaydi. Ushbu noyob mushuk egasining qo'liga 2011-yilda tushib qoldi. Uni Voronejdagi tamaddixonalarning birida ishlovchi xodimlar topib olishgan. Mushukni hamma yoqtirib qoldi va bolalarning sevimli ovunchog'iga aylandi. Qizig'i shundaki, uning asosiy quloq kosasi oddiy, lekin yana ikkitasi ularning ko'zgudagi aksiga o'xshaydi. Qo'shimcha quloqlardan tashqari bu mushukning panjalari qolganlardan kattaroq va bu ham noodatiy hisoblanadi. Olimlar bunday g'ayritabiiylikda hech qanday qo'rqinchli narsa yo'qligiga ishonishmoqda va yana Lutyankiga o'xshash holat ham yagona emas. Bu dahshatli baliq Volga daryosidan tutilgan. Baliqchilar bu mutantga Boriya deb laqab qo'yishgan. Uning tishlari shu qadar baquvvat va o'tkirki, u yog'och parchasini hech qanday qiyinchiliksiz tishlab uza oladi. Juda dahshatli mavjudot. AQShning Florida shtatida noyob pigmentatsiya shakliga ega alligatorlar dunyoga keldi. Tabiatda albinoslar kamdan-kam holatlarda tirik qoladilar. Ular qarindoshlarini tashlab ketadi va ularga yirtqichlar ov qiladi. Agarda yirtqichlarning o'zlari albinos bo'lib tug'ilsa, u holda ularga yegulik topish juda ham qiyin bo'ladi. Sababi ov paytida o'zlarini oshkor qilib qo'yish xavfi bo'ladi. Lekin zooparklarda albinoslarni yoqtirishadi. Ekzotik yirtqichlar tashrif buyuruvchilarga hamisha manzur bo'lgan. Ushbu to'rt oyoqli o'rdak bolasi noyob mutatsiya natijasida dunyoga kelgan. Bu kabi mavjudotlar o'rmonda yashab keta olmasdi, lekin o'rdak bolasining omadi keldi.
uning noyob turi fermer xo'jaligi egalarining e'tiborini tortdi va ular o'rdakchaga qo'shimcha g'amxo'rlik qila boshladi. Hozirda o'rdakcha kattakon o'rdakka aylandi va egasining gaplariga ko'ra u o'zini baxtli his etmoqda. Yilning iyunida Tailandning Bangkok shahrida timsoh yetishtiradigan fermada 8 ta oyoqli, 2 ta dumli va 2 ta kallali timsoh dunyoga keldi. Keyinchalik ma'lum bo'lishi bu payvandlangan Siam egizaklar ekan. Tabiatda ko'p boshli ilonlarni ko'plab uchrashimiz mumkin. Hatto yovvoyi sharoitda ham ular bemalol yashab keta olishadi. Odatda ikkala bosh ham mustaqil fikrlay oladi va yaxshi harakatlana oladi. Ko'p hollarda bosh o'lja bilan birga qo'shni boshni ham qo'yishga harakat qiladi. AQShda shunday qilib 8 yil mobaynida ikki boshli ilon yashab kelgan. Tashrif buyuruvchilarning unga qiziqishi yuqori bo'lgan. Ushbu ilonning boshlari ko'p hollarda janjallashgan, har xil tomonga o'rmalashga harakat qilishgan va bir-biridan ovqatini tortib olishgan. Yilning dekabrida Isroildagi laboratoriyalarning birida ikki boshli olovli salamandra dunyoga keldi. U Arne va Sebastian deb nom oldi. Laboratoriya xodimlarining taxminiga ko'ra, bunday mutatsiyaga atrof muhitni kun sayin ifloslanib borayotgani sabab bo'lgan. Bu qanday sodir bo'lgandan qat'iy nazar, bunday ajoyib jonzotning dunyoga kelishi nafaqat ommaviy axborot vositalarini e'tiborni o'ziga tortdi, balki oddiy insonlarni ham qiziqtira oldi. İnsonlarda yanada ko'proq qiziqish uyg'otgan narsa bu ikki boshli cho'chqa bolasidir. Uning boshlari bir-biriga bitib ketgan va unda 3 ta ko'z bor. Shunday taxmin qilish mumkinki, ularning miyasi bitta. Ko'p hollarda yangi tug'ilgan hayvonlarning yashab ketishi qiyin kechadi. Harakatlanish qiyin bo'ladi va har xil yuqumli kasalliklar bilan olamdan ko'z yumishadi. Hayvon qanchalik katta bo'lsa yashab ketishi shunchalik qiyinlashadi, ayniqsa ikkita kallaga hayot uchun zarur organlar bitta umumiy bo'lsa. Yilning martida Floridalik baliqchi buka akulani tutishga muvaffaq bo'lgan. Uning ichida esa ikkita boshli homilasi bor edi. Olimlar bundan oldin ham ikki boshli akulaga duch kelishgandi, lekin bu holat birinchi bo'lib rasmiy ravishda hujjatlashtirilgan. Yil Amerikaning Texas chatida San Antonio hayvonot bog'ida ikki boshli toshbaqa dunyoga keldi. Xodimlar unga Telma va Luiza deb ikkita ism qo'yishdi. 1991-yil Gollivudda suratga olingan filmning bosh qahramonlarining ismi shunday edi. Bu toshbaqa xuddi bir boshli toshbaqalardek hayot kechirgan. Uning g'ayritabiiy ko'rinishiga esa oddiygina ta'rif berish mumkin. Ikki boshli hayvonlar bu bir-biriga payvandlangan egizaklardir. Toshbaqaning ikkita miyasi bo'lgan va ikkala boshida ham ovqat yegan.
Braziliyadagi fermerlarning birida ikki boshli buzoq dunyoga keldi. Ushbu videoda shisha idishda sut ichayotgan va boshlari qisman birikib qolgan hayvonni ko'rishimiz mumkin. Fermer ishchilari ushbu buzoqchani 5 kun mobaynida boqishdi, lekin shuncha sa'y harakatga qaramay buzoqcha baribir vafot etdi. Olimlarning fikricha hayvonlardagi yaqin qarindoshlarning chatishuvi shunday noodatiy buzoqcha shug'ullanishiga sabab bo'lgan. Bunday g'ayritabiiylik Xitoyda ro'y bergan. U yerda mutant cho'chqa dunyoga kelgan. Uning yuzi odamnikiga o'xshab ketardi. Bunda uning egasi cho'chqaning bo'ynidan ushlab turibdi. Cho'chqa esa nafas olish uchun og'zini ochmoqda. Uning deformatsiyalangan burni unga nafas olishni imkonni bermayapti. Cho'chqacha hech qanday tovush chiqarmagan va xabarlarga ko'ra u bor yo'g'i 2 kun yashagan. Bunga o'xshash mutatsiyalar Xitoyda ko'p uchraydi. Masalan, bir baliqchi boshi kabutarnikiga o'xshash baliq tutishga muvaffaq bo'lgan. Xulosa o'rnida shuki, kimni qanday yaratishni Alloh taoloning o'zi yaxshi biladi. Bizda esa ushbu mo'jizalarni ko'rib, undan ibrat olish qoladi xolos. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.